Avvalgi videolarning birida agar video 100 ta like to'plasa, videoning ikkinchi qismini chiqarishni aytgandim. Bu videoda Marvelning qahramonlari oldingi va hozirgilari haqida so'z yuritgan edik. Salom berdik, qadrli do'stlar. Sizlar bilan Farditka. Video 100 ta like to'pladi. Demak, Marvel qahramonlari oldin va hozir. Doctor Strange. Doctor Strange Marvel Comics'da temir odam yoki o'rgimchak odamday unchalik mashhur bo'lmagan. Faqat 2016-yilgacha. Doctor Strange'ning eng birinchi filmi 1978-yilda chiqqan. Bu filmda Strange psixologik kasallar doktori bo'ladi. Keyin esa o'zida sehrgarlik qobiliyati borligini anglab qoladi. Ha, bu filmning vizual effektlari ham o'sha davrlarga mos. Yilda Marvel studiyasi Benedict Cumberbatch ijrosidagi Doctor Strange filmini chiqardi. Ha, Benedict Cumberbatch bu rolga juda mos. Nick Fury Marvel filmlarida qalqon direktori va qasoschilar jamoasini yiqqan inson sifatida butun dunyoga mashhur. Nick Fury multseriallar va animatsion multfilmlarda juda ko'p chiqqan. Lekin kinoda unchalik ko'p emas. 1998-yil Rod Hardy Nick Fury qalqon agenti nomli filmni suratga oldi. Sujet bo'yicha u Gidraga qarshi kurashadi. Bosh rolni David Hasselhoff o'ynagan. Lenta faqat uy sharoiti uchun DVD formatda chiqarilgan. Las mesas de servicio están en posición. Aquí vamos. Shundan keyin Nick Fury katta ekranlarga chiqishni naqd 20 yil kutdi. So'nggi bor ishonchga tayanganimda ko'zimdan ayrilgandim. Fantastik to'rtlik asoschilarining qolgan a'zolari o'zlarining shaxsiy filmlariga ega bo'lisha olmadi. Qora beva, chumol odam, lochin ko'z va boshqa qahramonlar faqat ko'p seriyali multfilmlarda chiqaverishdi. Marvelning boshqa jamoasi esa o'tgan 30 yil ichida bir nechta to'liq metrajli film suratga olishga muvaffaq bo'ldi. Agar kimdir bilmasa, Fantastic Four bu Marvel Comics'ning eng birinchi super qahramonlik jamoasi, ya'ni qasoschilar jamoasi paydo bo'lmasidan 2 yil oldin yaratilgan. 1961-yilda. Fantastik to'rtlikning eng birinchi filmi 1994-yilda chiqqan. Bu film juda g'alati. Kinoni ko'rsangiz mazza qilib kulasiz. Yilda bu guruh haqida ajoyib film suratga olindi. Ha, bu film Fantastik to'rtlik filmlari orasida eng yaxshisi. Marvel yana Fantastik to'rtlik haqida film suratga oldi. Ko'pchilikka bu yoqmadi. Yangi aktyorlar, yangi kostyumlar, yangicha ko'rinishlar, syujet ham g'alati. Hozir esa Marvel kelajakda bu jamoa bilan nimalar qilishini bilmaymiz. Karate. Fred Castle dastlab komikslarda 1974-yilda paydo bo'lgan. U ham Marvelning yorqin antiqahramonlaridan biri. Kinoda esa u eng birinchi bo'lib 89-yilda paydo bo'lgan. Bosh rolni esa Dolph Lundgren o'ynagan. 25 yil o'tgach, Jonathan Hemsley bu filmni qayta ishga tushirdi. Bosh rolni esa Ray Steven o'ynadi. Hozir esa Karate seriallarda chiqyapti. Bosh rolda esa Jon Barrington. Uning to'liq metrajli filmi haqida hech qanday ma'lumotlar yo'q. Do'stlar, bugungi dasturimiz shulardan iborat edi. Agar videoning birinchi qismini ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rib oling. Keyingi videolarda uchrashguncha do'stlar.